Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, qadrli kanalimiz obunachilari va bizga endi qo'shilganlar. Kristal o'yinini boshlaymiz sizlar, 50 ming so'mdan dagon qilib boramiz. Yaxshi do'stlar, 1 kasent 50 ming so'm bilan. Hisobimiz 3 ming so'm bilan boshladik do'stlar. Yangi g'alabalarni kutib qolinglar do'stlar. Aktif portlamayapti do'stlar, like, comment, podpiskalar portlamayapti. Qancha ko'p comment, like, podpiska bo'lsanglar, shu kanalda va'da beraman, chotki-chotki pul yutuqlari o'ynaladi. Obunachilarim o'rtasida faqat pul yutuqlari o'ynaladi do'stlar. Shuning uchun siz ham poddershka qilgan holda like, comment, podpiskalarni to'xtatmanglar do'stlar, aktiv ko'tarilsin. Sizlardan ham ko'proq obunachilarim odamlar yetib borsin videolar. Yuzmisim bilan qani desizlar. Ketdik. Nolichga sent. 50 ming so'm bilan qani? 3285 ming mablag'imiz mavjud hisobimizda. 200 ming so'm bilan dagon qilamiz, endi iloj ham yo'q. Hisobimiz o'zi asta minusga kirib boshladi do'stlar. 0 kasent let. 200 ming so'm bilan dagon qilaman desizlar, boshqa chora ham yo'q. Bir 3 kasent yomon emas. 50 ming so'mni safga qo'yib ketaman desizlar, 2.5-3 kasent o'sha. Yaxshi desizlar, 3-6 kasent. Yo'q. Kristal hozir bermayapti yaxshi do'stlar. Katta kasentlar ishlamayapmiz. 1-3 kasent. Maralda. 0 kasent. 200 ming so'm bilan qani do'stlar. 0 kasent yana. 2000 so'm bilan ekan, 3.5 ming so'mga hisobimiz 7.09 kasent, 100 ming so'm bilan. 200 ming so'm bilan. Yo'q. 400 ming so'm bilan qarindoshlar, 2-3 kasent, 1 million 40 ming so'mga 7.09 hisobimiz o'zi. 1440 ming so'm. Yonma-yon o'yinni shu yerda to'xtatamiz do'stlar, like, comment, podpiska tugmalarini ayamaysiz degan umiddaman. Xayr, salomat bo'ling.